Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar uchun mana shunday beton silliqlaydigan apparatlarimiz kelgan. Xo'p, o'rtoqlar, Gidroksid 6-do'konimizda mana shunday beton silliqlaydigan apparatlarimiz kelgan. Xo'p, juda ham narxi arzon bo'ladi, o'rtoqlar. Ko'ryapsizlar, bunimiz 1.70 blokli, bu ham 1.70 blokli, 7 ta ot kuchlilar bo'ladi, o'rtoqlar. Xo'p, bittasiga kelyapti turadigan bo'lsak, bu 1 metrli bo'ladi, o'rtoqlar. Va narxiga kelyapti turadigan bo'lsak, 220 dollar qilib beramiz. Kam ketigini qilib beramiz, akalar. Xo'p, ko'ryapsizlar, juda ham silliq, puxta ishlangan. 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz va bundan tashqari shu motorda bemalol mana orqa tarafida mana bu yerga ремень lar tushadi, o'rtoqlar. Xo'p, o'rtoqlar, buni ushlab oladigan rollari bor, просто biz yig'ib qo'ymaganmiz, xolos. Xo'p, mana yon taraflariga ham ko'rishlar mumkin. Baho beraverasizlar. Mana 1.70 blok, mana bu yerda o'ziga yozib qo'ygan. Yarimta tortqida o'tadi, o'rtoqlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bundan tashqari kichkinarog'i bu 60 ligi bo'ladi, mana ko'rishinglar mumkin. Bu ham 7 ta ot kuchli, 1.70 blokli, 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Xo'p, ko'ryapsizlar, bunga ham puxta ishlangan, o'rtoqlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xo'p, buni yarimchalik yig'ib qo'yganmiz, o'rtoqlar, mana.